Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı kövrüşünlərini qərarlaşırıq. Mən Abdullah Yalpol. Qadirli körmədlərimiz, bu gün 2023-cü ilin 6-cı avqust, digəşənbə, hər digəşənbə günə aid digəndə bir həftə ərzində buлып ötən məlumatımız Şərq Türküstanla əlaqədar olsun və ya ki dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərləri qısa analiz qan şəkildə huzurunu sunub gəliyotumuz. Onda da bu həftə ərzində buлып ötən ən mühim xəbərlərimizə mövzusu ilə göz ürfə bitəyilə. amerika tayvanni uch yuz o'ttiz million dollarlik harbiy yordam bilan ta'minlamoqchi xitoy sharq turkistondagi jazo lagerlarini tebatdiu ko'paytmokda yaponiyaning tali kitobi xitoy ang chong xiris deganni ta'kidladi tashkilotlar birligi hayitini yaponiya siyorati davomlashmoqda xo'sh 140 yuz qirq yillik rekordni buzib tashlagan bejondagi eyg'ir obat kengaymokda Təqşirəş töküladı. Xitay Uyğurlarıni dövlət hallıqıb görəyəlib basdırmaqda. Xitay İslam dinini sosializmə məsləhəsturüş, Qurani qandaq şərhiyləşmə bağlıq degan səfsetin satqanlığı haqqındakı xəbər və parlament üzvədri Baydenni Uyğur məsələsində Xitayni cəzalandırışa çağırdı. Demək bu həftədəki ən vacib xəbərlərimiz folatın ibarət. Onda da birinci xəbərimizdən başlayaq ki qeyd etdi. Amerika Tayvana 330 milyon dollarlıq hərbi yardım bilan təmin etməkçi. Bu əlbəttə başda 300 bu təklifləşdik digərlik məsələ 330 milyon dep ilgir sürülüb. Ki bu san özgürüb 345 milyon dollara yüksəldik ki, dırğun xəbərlərdə təklədə, tilğə gəldiyəni 345 milyon dollarlıq yardım. Bu şəkildə 300 çüyənsək üçünsə, oldu. Amerika vəzinin 28-ci İyöldəki e, xəbərdə Amerika parlamentinin 2023 illik xamçıot layihəsində 1 milyard dollarlıq e, prezident işiltiş hüququn təsdiqləyənlə bilib, bular Tayvanı qorulayaraq və qorulayaraq və başqa yardımlar bilan təminləş üçün işiltildigənləyi bildirildi. İsminə çəkilməmiş halımədən bir əməldarın bu vaxtda e, qan sözüdə tayvanga qilmoqchi bo'lgan qurol yaroq yordamining qiymati taxminan uch yuz qirq besh million dollar bo'lib aqsaray bu masala haqida iniqlim berishni rad qilgan shundaia amarika ta'minlagan qurol sistemasinilini tizimliki ham e'lon qilinmayikan mazkur ahvoldan xabardor to'rt kishining oshkorlashicha bu filon aslida to'rt dona mku to'qqiz a tipliq uchquchsiz a uchquchsiz ko'ztish o'z ichiga oldi ekanda bu yordam tayvanga qilindigan ammo amaldorlar uchqichsiz aero saflangan faqat amerika havo armiyasini erisha oladigan ilg'or <laughs> uskunlarni eliv etish yani tayvanga beradigan aerana faqat hozirgacha amerika armiyasilam ishlatadigan bu ilg'or uskunlarni eliv etish haqidagi eliv etish haqida talashdatushib qolgan tafsilotlar <laughs> haqida

Tayvanning mq 9 to'qqiz betiliq amrika armiyasi va yaponiyaning bu rayondagi o'zini qo'g'dash qismlari ishlatadigan sistem bilan birlashtirishga yo'l qo'yganligini xabar qilgan edi ilgari xo'sh yana bir xabarimizga kelsak, xitoy sharq turkistondagi jazo lagerlarini tibatda ko'paytmoqda shu xaii qarai ya'ni bu bir tadqiqot мушу немеге қарасақ жылдардан бері біз Шарқ Түркістанда Қытай тәжірибесінің нұрғын сан санақсыз жаза лагерлерінде миллиондаған халқымызды қандағы вәкшиләрше бас тұрғанлығы әм дүниеде білмейдіған инсан қалмады. Бу әм деген әмде жаңадан отырға шығып тәтқиқат төкілді да мушу Бұл қайсы тәтқиғат орғынның деген вақтыда Avrupa rant akıl ambarının ki 27. yıl ilan kılgan tətqiqat dokulatı da büldürüldü bu iş aşka arlan qalıqı. Yani Şarkı Türkistan'daki hazır mı hem kündür durduğun bu cezalagalar əslahalarını tibetli mi köpe itibat kallık haqqıdır ki bunun aşka arlan qalıqı. Her kaysi şeylerde atılmış Allah'ı da tutup duruş uğrulları da yeni vatkan keçilik çıraklarının 2019-cu ilin tərtib körnərlik aşqanlığı bildirilən bu tədqiqatın nəticəsində. Tədqiqatçıların etikə tibətdikə basdırış tədbirlərinin genişlədilməsi rayonudakı vəziyyətin yığırlaşanlığından dəraq verir ki. Rusiya və Çin məzkur dövlətlərinin tibətdikə basdırış siyasəti həqiqətən üç fəsr ilə yipçi ilə yip təmin edir. Radyo Avrupa Tadkikatı Ordu'nun Tibet ki 79 alayda tutup duruş e, ordu'nun tekşirgen bulundu. Sünni hamra bilen boşluktaki özdüşü arkalık, aylık otturucu ölçen bilen hesaplar çıkan ve rayonun keçisi yorgunluğun binalarından köylü bilen aşikarlıkını başkalanan. bu e, Tibette bu şekilde tekşir yoruldu. Şarkı Türkistan'daki hazırlıklı mevcut ceza lagerlerinin gibi, bir dünya akbara köplep aşikarlığın işinin burun ki. Təkşürlük baş quşuduma oqşaş məşəb yuqurduki üslub bilan təkdürüb andan şərq türkistandak cəza lagirlərinin dünya gündərtib ki gün gəldik ki bildirilgan idi. Tibetdə bu iş puluyatdı o hazırdə. Muhafizəçilikəsinin xəbərinə əsaslananda tədqiqatçılar məzkur bayqaşlara əsasən Tibetin məxud şərq türkistanı oqşaş cəza lagirləri təsis qilinib, neçə milyon kişi cəza lagırına uzun müddət qamınışdıq, içinişlik bir vəziyyətni başdan keçirmiş mümkün.

yaponiya hukumatining e'lon qilgan mudabiya oqtashliq kitobida xitoyning yaponiya uchun an cho'g xiriskanliki bildirilgan yaponiya hukumati 28. sakkizinchi iyul ikki ming yigirma uchinchi yil mudobiya oqtashliq kitobini e'lon qilib kitobda yaponiya hukumatinin xitoy bilan rossiyaning yaponiya atrofidagi birlashma harakatlarga qattiq diqqat qiliyotganli hammamizga ma'lum nurg'un rossiya bilan birlikda maneverlarni o'tkaz va qanchalik rossiya bilan xitoyni yiqilashayotganligini bilaymiz bu harakatlarga diqqat qiliyotanli yaponiyani shuni shimoliy koreyani yaponiyaga shakllantirgan tahdidi nomi burung'idantkaskinlashganligi bildirilgan bu kitobda besh yuz betlik mazkur mudofaa aqtashli kitobi e, bu kitobda xitoy rossiya va shimoliy koreyani yaponiyaga nisbatan ikkinchi dunyo urushidan buyongi eng ig'ir va murakkab xavfsizlik tahdidi muhiti shakllantiriayotganligi bildirilgan bulib xitoynin boshqa anlarga tutgan maydoni harbiy harakatlarning yaponiya va xalqaro jamiyatga eng anh strategik xilis bo'lib qolganligi atrofdagi atrofdiialarga qanday muomala qilyotganligini bilamizabiz xitoyni kitobdayana yaponiyaning bu ta'kidlarga qarshi qo'gdinish qismlarining qurilmasini kuchaytirganligi iki ming yigirma yettinchi yilgacha bo'lgan besh yillik muddat ichida uch yuz o'n milliard dollar mudofiya xarajati ajrati bildirilgan aqtash kitbda yaa xitoyning harbiy kuchini davomliq or xitay tayvanga qaratgan harakatlarni kuchaytiroani agar xitoy tayvanga hujum qilib qolsa yaponiya hukumatini buni Yani tayvanga hujum qilishini xitaynin o'ziga xavfsizlik tahdidi deb qaraydi ta'kidlangan hatto ilgari yaponiyaning bir mudofaa mai ministri o'tgan haftaaxabarmizda biz tayvanga yordam berimizga aq xitoychichon oshib ketdib miz xitoy tashqi ishlar ministrligi borlsa bu oq tashi kitobga buyerda Xitoyning qanchalik og'ir tahdid ekanligi bildirilgan degan har doim doimqidak yugurib chiqib chichon oshgan payti bu mavnun tashqi ishlar ministrligini bayonotchisi mavnun savoliga javob berib yaponiya hukumatining mazkur aqtashliq kitobi kitob orqali xitoyning ichki ishiga arlashqani shu numssi har davlat o'zining özünün mudofiyasini o'zining bexatarligini xalqining bexatarligini o'ylashdan tabiiy ni xitoyning ichki ishs xitoyning normal harbiy harakatlarga surkidi her daim konumuzluk mevnanın sözü bu. Bunun bu karıta biz katı narazlık bildirimiz o bu diyen şekilde e, cevap verdi. Hoş, Yapunya diyen kemiz, Yapunya'daki teşkilatlarımızdın ki e, haberleri gözü yurtaydı. Teşkilatla birlikte ayetinden Yapunya ziyareti devamlaşmakta. Hem biz gibi günlük haberimizin bu tepsili bir adımız. Bir haftalık ziyareti başladı. Halkara Şarkı -Türkistan. tashkilotlar birligidan bir hayat bu hayatni ichida xalqaro tashkilotlar birliginingi raisi hidoyat birlikni tashqi ishlar va yevropa tashqi ishlar mas'uli nijod turg'unva birlik bosh kotibi abdurashidan tashkillangan hay'at ziyoratni boshlab har kuni nurg'un ko'rishlarda bo'lib o'tadi o'ttiz birinchi iyul siyoratnin tunji kunida yaponiyaniki sobiq iqtisod vaziri se isho makino va yaponiya parlamentidagi tibat mong'uliya tayvan xong kong ishlar aloqalari organlarini masullari shunaqla bir qism akademiklar jurnalistlar bilan jamg bo'lib yaponiyaniki sharq turkiston bundan keyin yaponiyada qilindigan sharq turkiston davosinike haqida suhbatlashdi haatia birinchi avgust e, yaponiya parlamenti a'zosi xitoyga qarshi xalqaro parlament Azad rəhətpağının əzəsi Xirufumi Ryu Yaponiyadakı təsiri ən güclük Asiya-Tinc Ocean siyasi, iqtisadi və siyasi tədqiqat jəmiyyətinin rəisə Shinji Kawasaki Yaponya Ali Palata əzəsi Shu Watanabe və Şərq Türqustan davasını davamlıq qollayıb kələn parlament əzadlarından Ishibash və Maruyama Qadirliq kişilərlə birlikdə görüşüb bu yerdə hər bir görüşdə əlbəttə sharq turkiston navbatdagi vaziyati yaponiyada birlikda qilishga tegishli masulla e, suhbatlashildi shundoq 2. agust yaponiya kengash palatasini ziyorat qilib e, hayat kengash palatasi a'zosi kioshioida bilan ko'rishdi shunhaa bo'lsa e, yana shiza shtat Parlamentini ziyorat qilib parlament muavin parlamentnin muavin raisi Tanzawa takahisa kishilik huquq qo'matsi raisi har qaysi davlatlardan kishilik huquq e, ishlarga mas'ul Ə, parlament a'zolari va yuqoridagi amaldorlar bilan ko'rishib bu yerda yaponiyaniki sharq turkiston da'vosi xitoydan ham borliq ko'rishlarda yuqorida deganimizdek xitoydan yaponiyaga ham qandaqa iyg'ir taklif bo'orayondii davlatlarga xatar taklif bo'lish bilan birga shuning uchun uyg'ur davosini sharq turkiston da'vosini qo'llash kerakligi haqida suhbatlar qilindi to'rtinchi avgust bo'lsa tokio diniy ishlar e, başkarma reisi yani Türkiye'nin ki Tokyo Dini İşler Başkarma Reisi, Türkiye Medeniyet Merkezi ve Tokyo Mescidinin imamı Medeniyet ve İçtimai işler Meselesi Muhammed Reşit Alasını ziyaret kılıp bir yerde Tokyo Camii bir yerde Şarkı Türkistan davasından Japonya Müslümanları arasında da tarıkılışı üçün Tokyo'da bu Türklerin Türk kaynaşlarımızdan bu bir yerde tigişlik, rol oynuşu üçün e, oldu. xo'sh bir yuz qirq yillik rekordni buzib tashlagan bejonniki iyg'ir obat kanaymakda qadrli ko'rimalarimiz albatta <coughs> xitoyniki bu xabarnimi bua jarayonda noi ko'plab chiqdi bu xabarlarmi uh, ijtimoiy xalqaro axborotlrda chiqdi xitoynin qanchalik yolg'onchiliki numussizligi tarixiy yuz qirq yillik uh, rekordni buzib tashlagan bunda qattiq yomg'ir sel abdi kel gün. Bu şu suretlerden karıslam kançılık siyan kuşurgalık ne bilmiyorum. Hatta ne öz hal adam mı? Her kandak bir e, selbi bir, bir uçurlan her kandak ne yürgeydi galakın Çünkü hazır geçe Beycan'da başka rayonlarda başka yan hoşnu ülkelerde mi çıktı bu? Afet ki, e, Ama e, lakin hazır gıçe, o'n bir boshida o'n bir xitoyning o'lganligi yigirma yetti xitoyning yo'qob ketganligini bildirgan keyin bu o'n bir bir qancha to'rt bash sonni qo'shib e'lon qilgan bo'ldi xitoy a shu hola araqa bu yevropa xabarlar torini xabarda bildirishicha xitoy rejimi e'lon qilgan bayonotda qattiq yomg'irda an Yuan suv miqdorini yomg'ir miqdorini yetti yuz qirq to'rt millimetrdan oshib ketganligini bu 1891 609 mm yığan tüncü bir ming sakkiz yuz to'qson birinchi yili xitoyda qayd qilingan olti yuz to'qqiz millimetrlik qo'l yig'in rekordini tun jihatan buzib tashlagan bir opat ekanligi bildirilgan shundaa masalan xitoy t xardan qarab boqsa bir hafta ichida bir yuz o'ttiz millionga yaqin kishini ta'siriga ushirganlii xitoy tarafidan e'lon qilindi va kalkun bejing qo'shni bo'lgan xebi o'lkasiga hujum qilgan bo'lib hebi o'lkasi kalkun e, sababidan to'qqiz yuz yetmish to'rt ming kishi targ'oqlashtirilgan g'arbiy shanshi o'lkasida qirq ikki ming kishi va boshqa atrofdagi yana o'lkalarda oldimizdagi kunlarda meni qattiq ahvolda bo'ldii ogohlantirilgan bir vaziyatda e'lon qilgan shu sona qaraday qog'im kulib ketgan darajada aldamchilikdam xitoyning maxsus nurg'un xabarlar bor bu haqa albatta İşin boyunca məhsus yol yürüyürcüb abad rayonudakı qudquzub yoqab getkənlərini tepişdükün buzulub getkən mində bayram bolğan nəsə oğşəş üçün ayırğan pulumu intiqayt biramdı. Birə İstanbulda bir halqa hq be şəhərlik be hökumətin bu yol yəsaydığı aşiq bəgənçlik şunçə az bulan. Üçüncü ola milyonlarla insan ziyan uçurğu vaxtında ayırğan pul mə insanın külğüsünü gətirdimdi. Demək alloh subhanava taolo albatta buni bu xabar chiqqan vaqtda nurg'un xalqimiz shuncha valo zulum so'an bir malun xitoyningi e, poytaxtida bo'lgan bir opatga e, xalqimiz e, albatta nurg'ul'an e, allohnin armiysi butun dunyodaki hamma narsa allohni askari aslida e, rabbim xolagan shekildi bizni vatanda kech kunduz bu qilib vayron qilibyotgan xitoy qr insonnin kuchi hech bir kuch to'sib qololmaydida bir normabiy suvni bir haydab o'tibdi koi qanchalik e, talofatli bo'ldi uni faqat robbim bilda albatta har xil shaklda bu tajovuzchilarniki oqibatini e, echinishiq bir shaklda yo'q bo'lishi uchun e, harakat qilamiz albatta xo'sh <laughs> tekshirish xitoy uyg'urlarni davlat halqib ko'ruga ilib bosturmoqda albatta bu xabarni yangi bbcda bu hafta 31. birinchi iyul e'lon qilingan bir xabar bo'lgan bo'lsi biz yillar oldin buyon bilmiz xitoydakeyin chet elniki vatanimizniki shuncha xalqimizni kech kunduz bostirib uyada qilyotgan vakshiliklarni so'zlashamiz bimiz u yetmaganda dunyoning har qaysi jeylarida yashayotgan xalqimizni har xil usullar bilan telefon kılıp, ayda sülen e, uzun yıllardır yapmış haberden bir deydi. Hatta bu haberde bu şu Şeflet Üniversitesi Doktor David Tobin hizmetli şeyle birlikte 200'den artık Uyghur bilen sohbet ötküzüşü arkalık tayarlıgan bir tekşürüş şey, dokulatı da bunu. Hıhtay'ın meydet Türkiye olsun, meydet Avrupa olsun şu aile söylen yıllardır <laughs> bir yan körüşen bir yan Uyghurlarının hılmıklı şekilde olağını sakçılar, sakçılar şu yende oldurup telefon kokuzup har xil shaklda aybash keltirib ba'zilarni majburlab seni ota onang kerak emasmbu deganda nurg'un safsatilar bilan josuslik e, qilishga majburlayotganli xitoy uchun ishlashga majburlayotganligi va ba'zilarna shu yo'lga kirib ketganligi deganda masalalarni qaytidan e, bir e, doklat sufatida e'lon qilindi bbcda bu hapa hammamizga ma'lum bo'lgan masalar yillardan yani, buyon davom qil istanbulda naii tutilib qolgan ijtimoiy ikr vosi o'z vaqtida xitoyga ishlab tutilib qolgan suratlarmi videolarmi ijtimoiy chiqqan hatto ch shu bbcni xi sarasanda tutilib qolgan maxluqni ki, gepimi qilindi deb demak mshuna xitoy butunlay har xil shaklda xalqimizni o'ziga ishlash uchun sharq turkiston uchun da'vo qilayotgan xilma xil tashkilotlarni ochiga odam kirgizish ularni qilayotgan faoliyatini vaqti vaqtida yetkazib turish degandek ishlar uchun uyg'urlarni majburiy holatda bundaq zulm ya'ni ko'riga elib bostirayotganligi haqida tafsiliy holatda uzun bir xabar shaklda e, e, tilg'a ilinib xitoyning e, davlat xalqiga bostirish qilmishiningki jinoyatining qurboni bo'layotganligi uyg'urlarning bu yakunlangan demak xitoy bu shaklda tajovuzdavom xitoy İslam dinin sosializmə maslaşdırış, Qur'anın qandaq şərhiləşkə bağlıq. Qara paqaylı, numussuzluq, təcavüzcülük, həddidən eşiş bu dərəcəyə gəlib yatdı. Kimmigini qamma dedinimizin özgərdi. Bizni dindən yaraqlasdırış, İslamdan yaraqlasdırış, öyrüb adətlərimizdən yaraqlasdırış. Bizni pütünləy özünə oxşar mədəniyyətsiz məxluq qədisi üçün Keç gündüz teçkündüz direkallık gözlük. Cezalagırda kavgan vekşilikleri, sırt tıkılı vatkan dinleyecekler siyasetleri. Bunların hepsini tohtavsız yürgüzü atılıkta. Bu dünya, bu cinayetlerle sükut kalandı. Hem de neye gibi? Kunzi idiyesi olan numussuz e, idiyesi Kur'an-ı Kerim'in şerifleşkiler ötüşümüz gerek. Diyen sefsetici, sefsetici bu yig'in o'ttizinchi iyul shu nomda o'tkazildi shinjong islom shinjong islom dinini xitaylashtirish yo'nalishida qandaq turish kerak degan nomda maxsus yig'in o'tkazildi bu yig'inga xitoy markaziy bu yig'inni xitoy markaziy sotsializm instituti atalmish uyg'ur partiya birliksa bo'lim masul bo'lib ochgan bo'lib 20 dan ortiq diniy zot din ishlari mutaxassislari qatnashgan islom dini e, dinini qandoq qilib sotsializmga moslashtirish kerak degan temada suhbatlashgan b yig'in'a qatnashgan vakillar hammasi buyerda islom dinini xitaylashtirish yo'nalishida chingtirish sotsializm bilan islom dinini o'zaro moslashtirish sharq turkistonni unumli kontrol qilish strategiyasida chingtirish qur'onni kunzi idisi bilan sharhilab sharq turkistonni xitoy madniti bilan uzuqlantirish degandak safsa bu şekilde çabu vakıda oyla bakaydı. Yığında atılmış Uyghur Abdül İslam Dini'nin, İslam Dini Cemiyeti'nin reisi, atılmış İslam Dini İnstitutu'nun reisi Abdülrakip Tümür Niyaz. Şu mehlukka ne? Hemimiz hani, bilimiz kuamdı, çırağı yedin. Bugünkü zamandaki e, Hıhtay'nın Abdülgubur Şabdül Damullim. Damullim deyince bir tel gelişme insanı düşürken durdu hem şunu namussuz karab Körümüz hayat bozak bu mel ondan kandak şekilde öyle de hani. Tarihteki bütün hıdıga işliyen mel ki kayısı şekilde cembe geldi hani. kene. tarihimiz karısak mı? inek ibretlik şekilde can geldi Şunu Şu namussuzun kan gibi karab Her daim devam ediyor da emin ettim de. Yani her kıtım anlığa vaktimizde nefretlenemez. Her kıtım anlığa vaktimizde insan <laughs> yani ni ne mi bilenmeye kaldı bu mehlukla Bu şu halde de. Yeni devirde Şincan'daki dini sahada kişiler özlük kuruluşunu devamlı küçüğe şey, edip ve kuruluşunu kuruluşun, tuluk cari kuruluş, Medeniyet tarihi dışı kanun Şu sepsetle. Cunhu ameliyatının zor gülünüşü tüyüp koşuş gerek de hep Atalim-i Şincan İctimai Peler Akademisi İstitutu'nun modeli ve tetkik açısı Gao Jianping sözde, Hıkayedeki İslam dini klasik hediyesini, kücep ilgi sürücü tarihi tecrübesini, bulup mu kunzu talimatı bilen mukaddes kitaplarını izahlaş adetini, çunkur ögünüş, Kur'an'ın kunzu hediyesiyle asasen şerh edilip, Şerh Türkler'in Hıkaye medeniyetiyle uzaklandırılış katırlık planlarından, Kur'an-ı Kerim'de kandak usulde şerhileştikten ayrılamaydı Allah'ın etekliliğine. Bunu kayıt kıyım. ad de dedi ki, ıı, <coughs> Beijing universiteti arab tili institutini professori shu chingo degan xitoy islom dinini xitoylashtirish maslasida qur'onni yangidan tarjima qilib o'zgartirish kerak deb buni ta'kidlab davr to'xtamay taraqqiy qilib jamiyat olimaktab qur'onga o'xshash islom dini klassik davr va dimizniki reallikqa mos kelishi kerak garchi hozirgicha qur'oni karimna xitoycha tarjimalar hil ko'p bo'lsin ammo har bir tarjimada yanaa ba'zi masalalar bor ular davrroini to'liq aks ettirolmaydi shu tajv man xolagancha mening ko'z qarashim hattoki ko'nzi dadamning ko'z qarashi bo'yicha tarima ilmi shu numissizlikqa qara boshqa dunyonin boshqa bir yerida shuni o'ylab boqaylikki dunyoning har qandaq bir yerida yoki g'arbda yoki boshqa bir dunyoni har qandaq bir davlat mushunchivala ifloslikni numissizlikni axborotga chiqib degan bo'lsa bugun qiyomat o'kisida butun dunyo qaris chiqib bua qimmig'ini qalmaydi xitoy buni to'xtamay xotirjam qilibyotii dunyodan bir bunungi bir ovoz na islom dunyosi na boshqa xuddi hech bo'lmagandek buni chiroyli qiltiribdoi deyishyotadibi yo san to'xta deydigan bir na tashkilot na dunyo bu shaklda bo'lganlig uchun bu tajovuzchiliklarga bu numussizliklara mus shaklda sukutda jim turganligi uchun xitoyn kunqur'oni karimga o'n mingan masjidlarimizni vayron qildi o'zgartmagan narsa qammade masjidlarni din deydigan narsa qo'ymaslik uchun butun harakatni qilibotdi o'xshash vaqtda musulmonlarni bu so'ziga mushni tarjim qildirib m yig'indegi so'zni o'zlar tarjim qilan bo'lsa buyerd qandoq paskash bizni tashviqotimizna uni buni deb maslanga bizga xitoydan islomga alaqadir tatir tashviqotlarni voy rostkan deb ishinib ketib keyoiu har xil ichinishiq bayonotlarni e'lon qildi hammamizni echindirdimiz maulun o'y mushlarnimsan o'zing tarim qildirib o'zing qarisang bua qa. nima deb inkas bildirishing kerak aslida bu narsalarga mana bu shunda razirliklarga sukut qilgani yoki ko'm i uchun xitoy mushu darajada qur'oni karimgacha qur'onni man xohlagancha sharhilayman degan shaklga mushu darajaga badam o'ylab aai demak bu tajovuzchilikni har bir bizning ustimizga tushadigan vazifa ko'p shularga haqiqiy shaklda yetkizish uchun xo'sh parlament a'zolari baydenni uyg'ur masalasida xitoyni jazolashga chaqirdi Əldə etdiyi halda dedikdə bunla belə şəkildə çıxıb ötüb bu məşhur cümləsi bir xəbər. Cümhuriyyət Partiyasınınki bir neçə parlament əzası boyundakı hökumətin Xitay rejiminə <coughs> insani hüquq təfsirçiliyinə qarşı duruş qov çağırdı. Və Xitayın Şərq Türkiyəstanı ilə münasibətli cəzanı bekar qılıb tələbi ilə qatlıq narazılıq bildirdi. Xitay yugurub bəli məşhur Şərq Türkiyəstanı ilə məcburi əməkə əlaqədar cəzanı bekar qılıb hissəng deyə hərəkət başlığanlığı üçün Xitay Cumhuriyet Partisi'nin parlamenter azaları derhal bu talep Hüiteyin bu hərəkətinə biz bütünlüy qatdıq narazıyız deyə bunun hərəkət edən çağırqan Amerika Avam Palatası təşqiqatlar komitəsi keçmişdə avgus bu vaxt bəyanat elan edib təşqiqatlar komitəsi rəisi Michael Mikol təşqiqatlar komitəsi indi tinci olan istir komitənin rəisi Yonkim və Amerika ilə Hüitey Kompartiyası strateg riqobat maxsus ko'mita raisi maykkaer qatorliq jumiklar partiyasinin uch a'zosi birlikda amerika tashqi ishlar ministri antonio blinkon bilan saudo ministri gina raymond maktub yo'llab xitoy kommunist partiyasini amerikadan sharq turkistondagi kishilik huquqi munosiblik jazoni bekor qilishni talab qilishini andish qilon qat'iy наразылық білдірді қалықыны өттір қойған. Парламент әзадыр мәктубі дейін Қытай Компартиясы Америкалықының айаты білін соғды өлішіп, кішілік ұқуқ дәпсендікілікігі қартылған жаза мәселесі де Қытайының құрық вәділіргі ішініп, асаси кішілік ұқуқ қымет қарышымызға дәқілдәр өзқылдыған жазаны ең екілдіш мәселесі де мұрәсі әқылмастықымыз керек деген сөзіне тәкітілді. ular yana maktubida agar amerika hukumatı buni bundaq qilsa bu prezident baydenning kishilik huquq bizning tashqi siyosatimizning markaziga aylandi degan so'zni rad qilganliq bo'ladi shu bu narsada diqqat qilishinglar kerak degan shaklda kuchlik shaklda buni bildirishgan uchaylar. albatta bu hafta kunlik haqda kunli xaiamerika aoqadan ikki amerika askari yani xitoyga

nimishqii bu xitoyni shuncha vola amerikaniki masalan mutaxassislari istig'borat xodimlari davomli holatda hattoki xitoydan kelan o'qiquvchilarnii shuncha oakantakshiis kerak yetmish pushtini bir yetmish bir, pushtiniki birasi xitoy kompartiyasiga bog'linib qolgan bo'lsami shuni amerikadagi universitetlar qabul qilish masalasida necha yillardan buyon jiddiy takshirib ana qabul qilish kerak masalasini deyihyon E, va nurg'un universitetlarda tadqiqotchi u bu deganda shaklda kelib xitoyga joslik qilan ko'p yuz bogano buni i insonni mana shunda xitoyga ishonib nurg'un i xityni amrikala qo'lib ketgan xitoy bo'lsinmi tigi xitoy bo'lgandekin yana shu xitoya his qilmaganlidimi yoki xitoyni bizdak tushlmaanlidimi ishqilibshundo nurg'unmaslbo bo'a ishlar ko'p yuz beryapti aslida uyg'onish kerak xitoyni hech bir muhimyai dunyoning har qanday qerda keltirmasli kerak asli ming yil boshqa qozonda demokratiya davlati u bu davlatda qaynisimi shu yrni ichida yashab shuning madaniyati o'sib ketilsimi xitoylan bo'lsa xitoyning yanada pastkashlik qildia ha qiali dunyo bilishi kerak asli xo'shbulardan iborat mushada tugataylik Qadirli izləyicilərimiz, Allah ömür bəxş etdiyi ki, gündəlik xəbərimizi köləşək həftə axırda, həftəlik xəbərimizi köləşək ça aman bolunğaysınızlar. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.